Yo, hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan yana men Jikus Minecraft, ya'ni eringiga Minecraft. Sizlar ko'rib turganlaringizda men 13-qishloqdaman. Hozir men polchimni yig'ishtirib ketmonlar yopil ketdik. Polchni yo, salom qishloq, qandaysan? Yaxshi, rahmat. O'zi yaxshimisan? Ha, вообще zo'r. Kayfiyat ham ancha yaxshi bularni olaychi endi. Hammaylik ko'p gapiravermay. Polchimni yig'ishtirib olay tezroq. Bu olinsangchi, bo'ldi. Oldinda endi bu yerni olamiz. Kartoshkalarni olamiz. Aytgancha uzr, men hozir Bedrock versiyada o'ynayapman. Mana bu nima tugmachalar ko'rinib qolgani uchun ancha sizlardan uzr so'raman. Ekranni ko'rishga xalaqit bergani uchun ham hammani kechirasiz degan umiddaman. Endi bularni yig'ishtirib olamiz. Sasigan kartoshka. Xo'sh. Bu yerni sal to'xtanglar-da, bu yerda tosh bor. Bu yerni to'g'irlash kerak. Chirigan tosh bor ekan. Shuni ham to'g'irlab olishim kerak. Qayerdan kelib qoldi endi chirigan tosh. Bu yerda tosh emas, gravel turish kerak edi. Hammayli. Bularni olamiz. Ekib chiqaylikchi, qani kartoshkalar bu yoqqa. Kartoshka bir stak kartoshka bo'libdi hali. Yo-mayo. Mayli, chirigan kartoshkani ol qishloqqa. Yo'q, olmayman. Nimaga kerak menga? O'zing ol. Ha. Yashasa bo'ladi. Olib qo'ysang-chi. Yesa bo'ladi-da, bo'ldi-da. Rahmating shumi? Baribir olmayman. Ha, mayli, olmasang olmas. Shu yerda turadi, unda o'zi yo'q bo'lib ketadi. Bu yerlarni qo'yib olamiz. Kartoshka. Yo-mayo, juda ham ko'p so'zlar bor. Gapiryapman. Og'zim og'rib ketdi, to'g'risini aytaymi. Chunki bu bunaqa videolardan ikkinchi uzun videom bu. Juda ham hayajon bosyapti bor. Buni yopib olamiz. Endi ketdik. Telefon meni oldiga ketamiz. Kim bor? Ha, bor ekan, bo'ldik. Salom, yaxshimisan qishloqqa? Qandaysan? Mer shu yerdami? Ha, yaxshiman. Men shu yerda. Ha, mayli. Unda bochkalardan bittasiga solsam-ekan buni bu poltekinlar, ya'ni kartoshka va sabzini. Yo, ha, mayli, solaman. Ha, solaver. Ha, bo'ldi unda. Eshikni yopamiz, ketdik. Boyagi toshni ham endi qo'yib yuborishimiz kerak. O'rnini nima desam bo'lar, o'zgartirishimiz kerak. Oddiy gravelga kirishangchi, kir. Ana bo'ldi. Eshikni ochamiz. Buni solamiz, telefon. Ketmon bu yoqqa qo'yaylik. Ha, men boyman, 2 ta olmosim bor. Pikechni olamiz, ya'ni kirkani olamiz, ketdik. To'g'irlashimiz kerak boyagi joyni, chunki juda ham o'zimga xunuk ko'rinyapti boru. Chirigan tosh boshqacha ko'rinar ekan odamga. Endi bularni xo'sh, qaytaydi chirigan tosh? Mayli, yer bilan qo'yib yuboramiz. Gravel yo'q ekan, ortiqcha menimcha shu yer qo'yib olamiz. Yer olaylik, yana 6 ta, 7 ta, 8 ta, 9 ta yetarmikan? 10 ta, 11 ta, 13 ta bo'ldi. Yo-mayo, 3 ta ham ekin qo'ysak bo'ladi. Endi 3 ta buxta yo'q. Botni olamiz, gravelni olamiz. Oddiy yer qo'yganimiz yaxshimi deb o'ylayman. Yo-mayo. Bu narvon qayerdan keldi? Yo, nima bu? Pastga tushaylik chiqani. Yo-mayo, bu yerda sandiq bormi? Yo, bu kimning sandig'i? Yo-mayo, shuncha pul. Yo, bu hozir tushunmoqmi? Yo, bu sandiq qayerdan kelib qoldi? Hammani ko'p gapirmay olaylikchi. Qisqasi egasi yo'q menimcha. Kimniki? Endi bo'ldi meniki. Qisqasi endi meniki bo'lar. Egasi yo'q ekan. Chunki meni polchimning yonida turibdi-da. Shuning uchun ham meniki endi bular.
Yo-mayo, judayam xursandman boru. Qarzga botib ketgan edim. Yo-mayo bilan qo'yib ketsammikan? Xursandligim ichimga sig'mayapti boru, to'g'risi vashshe xursandman. Eshikni